Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, muhtaram kanalimiz kuzatuvchilari. Ayni vaqtda O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi huzuridagi Imom Moturidiy Xalqaro Ilmiy Tadqiqot Markazida faoliyat ko'rsatayotgan ilmiy xodimlarning 8 nafari ilmiy darajaga ega bo'lib, ulardan 1 nafari fan doktori, 2 nafari fan nomzodi hamda 5 nafari PhD ilmiy darajasiga ega bo'lgan xodimlar hisoblanadilar. Shu bilan bir qatorda 5 nafar ilmiy xodimning dissertatsiya mavzusi tasdiqlangani hamda ular tanlangan mavzulari ustida ilmiy izlanishlar olib borayotganini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Markaz faoliyati yo'lga qo'yilgan vaqtdan bugungi kunga qadar ilmiy xodimlar tomonidan xorijiy hamda mahalliy nashrlarda jami 90 ta maqola e'lon qilindi. Ulardan 63 tasi ilmiy maqola, 25 tasi turli ilmiy amaliy anjumanlarga taqdim etilgan tezislar, 2 tasi esa Scopus tizimiga kiritilgan jurnallarda nashr etilgan maqolalardan iborat. Yuqorida zikr etilgan 63 ta ilmiy maqolaning 55 tasi mahalliy, 8 tasi xorijiy ilmiy jurnallarda chop etilgan. Ilmiy amaliy anjumanlar doirasida e'lon qilingan tezislarning esa 21 tasi mahalliy, 4 tasi esa xalqaro miqyosdagi konferensiyalar to'plamlarida nashr etilgan. Imom Moturidiy Xalqaro Ilmiy Tadqiqot Markazi tomonidan mutafakkir ajdodlarimizning ilmiy merosini o'zbek tiliga tarjima qilish hamda jamoatchilikka yetkazish yuzasidan Imom Moturidiyning Ta'vilotul Qur'on asarining 29-chi juzi, Mulla Ali Qoriyning Sharhul Fiqhil Akbar, Burxoniddin Marg'inoniyning Al-Hidoya asarlari o'zbek tiliga tarjima qilinganini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Buyuk allomalarimizning hayoti hamda ilmiy faoliyatini o'rganish doirasida esa Abul Barakot Nasafiy, Abul Muin Nasafiy, Alauddin Sam Usmandiy, Imom Moturidiy, Sirojiddin Ali ibn Usmon Oshiy, Sa'duddin Taftazoniy, Alauddin Samarqandiy, Abu Lays Samarqandiy, Yahyo ibn Husayn Zandavistiy, Abu Hafs Nasafiy, Abu Shakir Solimiy va boshqa bir qator islom ilmlari rivojiga ulkan hissa qo'shgan olimlar haqida xalqchil risolalar tayyorlanib, nashrga tayyorlanmoqda. Jaholatga qarshi ma'rifat g'oyasi asosida islom dinining asl insonparvarlik va tinchlikparvarlik mohiyatini ochib berishga qaratilgan Islom niqobidagi mutaassib guruhlar, xalqaro terrorizm, faktlar va tendensiyalar, muhim savol-javoblar, raddiyalar deb nomlangan xalqchil risolalar ham nashrga tayyorlanganligini ta'kidlab o'tish lozim. Shu bilan bir qatorda islomshunoslikka oid zamonaviy tadqiqotlardan xorijiy tadqiqotchilardan bo'lgan Ahmad Saddamanxuriyning Saddus Sug'ur, Said Fudaning An-Naqd va Taqvim kitoblari o'zbek tiliga tarjima qilingani ham markaz tomonidan olib borilayotgan ishlarning bir ko'rinishi sifatida baholash mumkin. Bundan tashqari, Imom Moturidiy Xalqaro Ilmiy Tadqiqot Markazida har chorakda nashr etilishi rejalashtirilgan Moturidiylik ilmiy ma'rifiy jurnali faoliyati yo'lga qo'yilganini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Markaz oldiga qo'yilgan muhim vazifalar ijrosining o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlash maqsadida Imom Moturidiy Xalqaro Ilmiy Tadqiqot Markazi qoshida xalqaro ilmiy hay'at hamda mahalliy ilmiy hay'atlar tashkil etilgan. Jumladan, xalqaro ilmiy hay'atning joriy yilning 17 mart kuni bo'lib o'tgan ilk majlisida jahonning yetakchi ilmiy tadqiqot muassasalari bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish, xorijiy grantlarni jalb etish, Moturidiylik ta'limotiga oid qo'lyozma va toshbosma asarlarning asl va elektron nusxalarini jamlash kabi bir qator muhim masalalar yuzasidan jahonning yetuk olim va mutaxassislarining fikrlari olindi. Markaz xodimlarining malakasini oshirish bo'yicha muntazam ravishda xorijiy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari bilan hamkorlikda ilmiy seminarlar, master-klasslar va taqdimotlar o'tkazib kelinmoqda. Jumladan, ayni vaqtga qadar Misr Arab Respublikasi, Suriya, Rossiya, Turkiya, Qozog'iston, Fransiya, Indoneziya, Buyuk Britaniya kabi mamlakatlarning mutaxassislari va olimlari ishtirokida 20 dan ortiq onlayn ilmiy seminarlar tashkil etildi hamda ularda markaz xodimlari zamonaviy islomshunoslik muammolari hamda Moturidiyshunoslik bo'yicha o'z bilim va ko'nikmalarini shakllantirdi.
Umuman olganda, Imom Moturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan ilmiy tadqiqot sohasida bugungi kunga qadar amalga oshirilgan ishlarning qisqacha tavsifi shundan iborat bo'lib, hozirda Imom Moturidiy markazi tomonidan Moturidiylikni o'rganilishi hamda zamonaviy islomshunoslik muammolari bo'yicha ko'plab ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirish rejalashtirilganini ta'kidlab o'tish joiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.